Sen qanday bilasan? Yig'lasa qalbim. Ko'zlarim aldoqchi yolg'on kuladi. Sen azobingga qolmadi sabrim. Qalbimda muhabbat yomon kuladi. Sen qanday bilasan? Yig'lasa qalbim. Ahvoqlar chekmayman jim og'rirdim. Mayli alvado deb ketmagin faqat mendan-da kuchliroq sevsam. Sen qanday bilasan yig'lasa qalbim seni bevafo deb atamasman hech. Qadrimga yetasan topa olmaysan topganda qaytmayman. Topa olmaysan kech. Sen qanday bilasan yig'lasa qalbim o'zingcha baxtingni topib ketgansan. Baxting bozorida savdogar bo'lib ishqimni arzonga sotib ketgansan. Sen qanday bilasan yig'lasa qalbim ko'z yoshim ko'rsatmay o'lib ketaman. Hatto tushlarimga qilmay xiyonat. Diling dardlarga ko'mib ketdi. Sen qanday bilasan yig'lasa qalbim. Men shunday masum ketaman. Malak.